vaqtgacha ko'rgan kechirganlarim, bosgan har bir qadamim, qilgan yaxshi yomonliklarim, taqdirimmikan hammasi yokida nisbatimlar. Boshlayapman hikoyam, ko'nglingiz g'ashlanmasin. Qayg'uli emas hikoyam, ko'zingiz yoshlanmasin. Boshlamasin demang, o'zini dardim to'kib, yozmasam g'arq bo'laman, qalbdagi dardga cho'kib. Hayot shuncha chigalmi, ne yashashni bilmayman. Hamma kulgan hazilga, nega ayting kulmayman. Bilmayman ne bo'ladi ertaga kelajagim, lek menda bor orzuyim, kichkina bir ertagim. Keragim bormi o'zi, bilmayman hatto o'zim. Chirimas ekan so'zim, sen so'ylab qora ko'zim. Ko'zim nur so'nyapti, bilaman aybdor o'zim. Umr tugab boryapti, bir kun yumlar ko'zim. Nega keldik hayotga, rosta yashab bo'lish. Yo'q menda boshqa tuyg'u, o'zimnikini olish kerak tarixda. Axir umrim sarifda, hech bo'lmasa qalblarda hikoya bo'laverdi. Inson unutuvchidir, vaqti kelib hamma unutiladi va hamma narsa faqatgina xotiralar qoladi. Oq qora ranglarda, abizniki bo'lsa kulrang. Qiziqmas menga natija, undagi yo'q qiziqroq bo'lsa ham menga tuzoq, ishtiyoq solmas biroq. Qorinchalar bo'lsa ham ko'ngil to'qligi kerak. Mehrsiz million emas, yurakka mehr kerak. Bir chimdim bir oz xolos, hayot sendan iltimos. Qilayin men ham parvoz, insonlikka bo'lib mos. Kerakmas qo'yi havas, kerakmas qafas. O'zimdan rozi bo'lay, kelganda so'nggi nafas. Bo'layin oddiy inson, qilavermasdan isyon. Qilayin iymonni to'q, birovga o'tmas so'noq. Qalbdagi o'tmas bu cho'q, kelajakdan ko'nglim to'q. Charchatdi bu og'riq yuk, bir bora bering imkon.